Aslan Urunovga Türkiye, Germaniya, Polsha klublaridan rasmiy takliflar bor. Jamshid Iskandarov Paxtakorga qaytishi mumkin. Paxtakor futbolchisi Osiyo Chempionlar Ligasi 3-tur ramziy terma jamoasiga kiritildi. Eldor Shomurodovdan yaxshi natija. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Endi shu va boshqa qiziqarli yangiliklar bilan dasturimizni davom ettiramiz. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi, kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsiyentlar Mosbetda, omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. Jafar Irismetov Dinamoda sport direktori sifatida ish boshladi. Osiyo Kubogi 2023 startidan avval yuqoridagi bir nechta terma jamoalar nazorat bellashuvlarini o'tkazishni rejalashtirishmoqda. Ushbu o'yinlardagi natijalar FIFA reytingiga ta'sir qiladi. O'zbekiston milliy terma jamoasi ham kamida bitta nazorat uchrashuvida ishtirok etadi. Nomzod sparring raqiblar orasida Falastin ham bor. Ofigidan tushunarsiz qarorlar bir necha kun oldin Xitoy Konfederatsiyasi yilning eng yaxshi yosh futbolchisini e'lon qildi. Nomzodlar orasida eronlik Amin Hasbavi, yaponiyalik Kurbu Matsuki va koreyalik Lee Seong Wonlar o'rin olgan. Barchasi o'z mamlakatlaridagi mahalliy jamoalarda o'ynaydi. Faqatgina Hasbavi faoliyatida bitta sovrin yutgan ekan xolos. O'zbekiston esa ushbu nominatsiya uchun Abbosbek Fayzullayev variantini ilgari surgan. Fazilov 2023 yil davomida U20 Osiyo chempioni, U20 Osiyo chempionatining eng yaxshi futbolchisi, U20 jahon chempionati ishtirokchisi, U23 2022 Osiyo chempionati vitse-chempioni, O'zbekiston milliy terma jamoasida debyut o'yin va gol urdi. OFK qanday kriteriy bo'yicha nomzodlarni saralaydi, bunisi ochiqlanmagan. Bugun esa OFK ochil 3-tur ramziy jamoalarini e'lon qildi. Tarkibdan hamyurtimiz Aziz Turg'unov o'rin olgani quvonarli albatta. Ammo Orif akaning gapida jon bor. Ushbu turda 2+1 natijasi qayd etib, kuchli raqibga qarshi jamoasining g'alabasini ta'minlagan jahon yulduzi Ronaldoga tarkibdan joy topilmagan. Shomurodovdan yaxshi natija. Italiya chempionatining 10-tur uchrashuvi oldidan Kalari hamon eng kam 3 ochko bilan so'nggi pog'onada turibdi. Statistikalar ko'zga tashlanmoqda. Bungacha 8ta o'yinda atigi 3ta to'p kiritgan Kalari so'nggi tur bellashuvida raqib darvozasiga 2 marta yo'l topdi. Aslida Kalari klubi Salernitana jamoasi maydonidan g'alaba bilan qaytishga yaqin edi. Biroq so'nggi daqiqada to'p Nikolas Violaning qo'liga tekkani uchun belgilangan penalti Kaliaridan birinchi g'alabani tortib oldi. Italiya futbolini yoritishga ixtisoslashgan eng nufuzli nashrlardan biri La Gazzetta dello Sport xabariga ko'ra, Kalari hujum chizig'ida o'ynayotgan futbolchilarning statistikasini tahlil qilib chiqishdi. Unga ko'ra Kalarining alishtirib bo'lmas hujumchisi sifatida Zito Luwumba qayd etildi. 21 yoshli angoliyalik forward jamoasining 5ta golidan 3tasiga mualliflik qilgan. Raqiblar afrikalik o'yinchini to'xtatish unga nisbatan eng ko'p 16 marta o'yin qoidasini buzilgan. Raqiblar afrikalik o'yinchini to'xtatish unga nisbatan eng ko'p 16 marta o'yin qoidasini buzishgan. 8 marta maydonga tushgan Zito jami 611 daqiqa o'yin o'tkazib, raqiblar darvozasiga 11 marta zarba bergan va ulardan 5tasi darvozaga aniq borgan. Luwumba uchrashuvlarda 9ta xavfli vaziyat yaratdi. Bu ko'rsatkich bo'yicha Eldor Shomurodovning statistikasida ijobiy o'zgarish bor. Shomurodov o'zi o'ynagan daqiqalar ichida 6ta golli vaziyat yaratdi va bu ko'rsatkichlar bo'yicha o'zidan 2 barobar ko'p vaqt o'tkazgan Luwumbani ortda qoldirdi xolos. Shomurodov deyarli barcha ko'rsatkichlar bo'yicha faqat mavsum kashfiyoti Luwumbadan ortda qolyapti xolos. Legionerimiz A seriyaning barcha 9ta uchrashuvida maydonga tushdi. Biroq bevosita o'yindagi ishtirok vaqti ancha kam, 377 daqiqani tashkil qilmoqda. Chunki Eldor birorta uchrashuvni to'liq o'tkazmadi. 2 marta boshlang'ich tarkibda o'yinni boshlagan bahslarda ham zaxiraga olindi. Kaliari hujumchilardan Andrey Pitani va Leonardo Pavoletti 5tadan bellashuvda to'p tepgan bo'lsa-da, hali samarali harakatlarni amalga oshirgani yo'q. Eldor Shomurodov Salernitanaga qarshi bahsda jismoniy tayyorgarligini ancha yaxshilab olganini namoyish qildi va Nikolas Violaning goliga ajoyib pas oshirdi. O'zbek hujumchisida ijobiy o'zgarishlar bo'layotganini mutaxassislar ham e'tirof etdi. Kalari Petaniyani transfer qilmaslik kerak edi. Buni yaxshi tanlov deyish qiyin. Matteo Pirantida yaxshi natijalar ko'rinmoqda. Kalari klubi yangi o'yinchilardan Ibrohim Sulaymoniy chempionatni yaxshi boshladi, lekin keyinchalik o'yinini topa olmadi. Eldor Shomurodov Salernodagi o'yinidan keyin umid uyg'ondi. O'zbek legioneri o'yinda o'zgarish yasay oldi.
Yo'lanin yo'liga mualliflik qildi. Jamoasini hisobda oldinga chiqib olishiga sharoit yaratdi. Shomurodov oldida jamoaga ko'nikib olish va yangi jamoadoshlari bilan bir-birini tushungan holda o'ynashni o'rganish vazifasi turgandi, dedi. Futbolchilik davrida Kalyari safida 200 dan ziyod uchrashuvda qatnashgan ekspert Giuseppe Tomasini. Kalyari jamoasi A seriyadagi navbatdagi uchrashuvini Frozinoneaga qarshi o'tkazadi. Sardinada bo'ladigan bahsda Claudio Ranieri shogirdlari chempionatdagi ilk g'alabasini qo'lga kiritishi kutilmoqda. Bu uchrashuv 29 oktyabr kuni Toshkent vaqti bilan 16:30 da boshlanadi. Endi esa tezkor transfer yangiliklari. Navbahorning sobiq legioneri Zoran Marushich yana Superliga klublarida paydo bo'lishi mumkin. Unga Superliga klublaridan takliflar bor. Oston Urunovga Turkiyaning Adana Demirspor klubi qiziqish bildirmoqda. Navbahorning hozirda yetakchilardan biri bo'lgan Oston Urunov ko'p ehtimol bilan faoliyatini Yevropada davom ettirishi mumkin. Unga Polsha hamda Turkiyadan takliflar bor. Bundan tashqari Ostonga Germaniyaning 2-chi ligasi vakili ham Ostonni kuzatib bormoqda. Sizning fikringizcha Oston Urunov Navbahorda qolgani yaxshimi yoki Yevropa klublariga ketganimi? Fikrlaringizni kommentariyaga yozishni unutmang. Tezkor xabar: Paxtakor klubi o'zining sobiq futbolchisi Jamshid Iskandarovni sotib olmoqchi. Bundan tashqari Jamshid Iskandarovga xorij klublari radariga tushib qolgan. Eslatib o'tamiz, Jamshid Iskandarov Navbahor bilan amaldagi shartnomasi mavsum oxirigacha ekanligini inobatga olsak, futbolchi erkin agent sifatida tark etishi ham mumkin. Balkim Jamshid Navbahorda yana bir mavsum qolishi ham mumkin. Bugun bo'lib o'tadigan legionerlarimiz o'yinlari vaqti. Birlashgan Arab Amirliklari chempionati bugun Shabab Al Ahli o'z maydonida Al Nasrni qabul qiladi. O'yini 20:30 da. Rossiya Premier Ligasi bugun Rubin Kazan Arenada Baltikani qabul qiladi. O'yin 21:00 da Match TV'da. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.